dilbar bir ko'rishga ko'plar zor Farg'onada dilbar bir ko'rishga ko'plar zor Shu chiroyli vodildan topib oldim bir dildor Shu chiroyli vodildan topib oldim bir dildor Shirin ay Aşk karanlığı kaman yay Kimsen güzel shirin ay Aşk karanlığı kaman yay Derdim tavlardan açtı Guvahım kökdagi ay Derdim tavlardan açtı Guvahım kökdagi ay Farg'onada dilbar bir ko'rishga ko'plar zor Farg'onada dilbar bir ko'rishga ko'plar zor Shu chiroyli vodildan topib oldim bir dildor Shu chiroyli vodildan topib oldim bir dildor Detal harfi narsalar shu o'zimizni va'dada o'sha 50 yil oldin, 100 yil oldin ishlatilgan narsalar hammasi shu rabochiy xizmat qilgan narsalar. Xalq o'sha unaqa yasab qo'yilgan maketli narsalar. Juda ko'p narsa asosan o'sha foydalanilgan shatda o'zimizni xalq ota bobolarimiz ishlatgan mehnat qurollari, ro'zg'or ashyolari hammasi shunaqa narsalar. Mana bu viloyatimizni tarixi, nimasi, kartasi ko'rsatilgan. Xo'p, mana shu yerdagi rasmdagilar odamlar hammasi shu bizning Vadilda tug'ilib o'sgan odamlar. Xo'p, xalqqa foydasi tegan, katta ishlar qilishgan odamlar. Misol mana odam Ibrohim aka rahmatli, men o'zim ko'rganman, gaplashganman, lotchi bo'lgan, vertolyot mingan. Vadilimiz tarixida bitta shu odam hozircha lotchi. Shunga munosib bo'lgan va osib qo'yilgan, rasm qo'yib qo'yilgan. Mana shu bizda ilgari mana shu 9-mayda parad bo'lardi, urush qatnashchilari yig'ilib kelardi. Shunda bo'lgan rasmlar mana. Mana odamlar har biri Vadilda rivojiga katta hissa qo'shgan odamlar. Tepalarda turibdi. Tursun Apolon rahmatli yaqinda o'tib ketishdi. Juda katta ish qilishgan. Bu odam prezidentni hurmatiga ham sazovor bo'lgan. Karim bilan ham, Mirziyoyev bilan ham prezident bilan tushgan rasmlar shunga arziydigan odam bo'lishgan. Davlat aka Qutbiyev o'zi o'g'illari ministr. O'sha vazirlikda Sherzod Qutbiyevni dadalari. Bu odam professor bo'lgan. Doktor, iqtisod fanlari doktori bo'lgan. Farg'ona davlat universitetida ko'p yillar xizmat qilib ishlashgan. Xo'p. Abduvoriy aka Jilonov meditsina fanlari doktori. Vadilli odam, Vadilli ishlab bo'lib, suvdan ichib katta bo'lgan odam. Toshkentda. Mana shu narsa moyjivoz deyiladi. Moyjivoz yog' chiqaradigan, nima deydi, stanok deydimi? Narsa. Mojo ishlagan narsa, rabochiy narsa. Shu Vadil xalqiga nima deydi, shu yog'i bilan ta'minlagan o'sha paytda. Hatto nimasi solingan, bu aylanib buni ho'kizli ishi aylantirganda ezib yanchib yog' chiqargan. Mojivoz deyiladi. Bu narsa suv tegirmoni. Bitta ko'p narsasini biz yangi rabosimizga sig'sin deb maketni qilib qilganmiz. Xuddi shu holatda bo'ladi. Texnika, shu texnologiya shunday bo'ladi. Mana bug'doy solinadi. Bug'doydan tushib, bu toshni bittasi turadi, ikkinchisi aylanadi. Ichiga bug'doy tushib turib, yanchilib, un qilib chiqadi. Bu narsani suv tegirmoni deyiladi. Mana bu narsa
parra suv parrani aylantiradi. Napor bilan tushgan suv shuni hisobiga tosh aylanadi. Xo'p, mana ko'zalar ishlar har biri ro'zg'or bilan ishlagan, shu arab xalqiga xizmat qilgan narsalar hammasi. Sandiq deysizmi, mana cho'mich. Yaqinda ham bor edi. 30 yil oldin men yosh ko'rgan cho'mich mana shunday ovqat qo'yilgan. Bu paytda unaqa temir nima bo'lmagan. Mana shunday qilingan, ular qoshiq ishlatilgan. Xo'p, har xil idishlar, cho'nyalar. Mana bu narsa kelgan odamni bir qiziqtiradigan narsa kovush, yog'ochdan ishlangan. Mana shuni kiyishgan, mana yeyilib turibdi, rabochiy narsa. Bo'lgan. Mana sovut. Sovut, o'zi nima deydi? Branjiletda. Bu bitta shomirdan g'ordan topilgan. Yarimi qolgan. Buni kishanlar o'sha jazolangan odamlarga ishlatilgan. Mana bu narsa ham juda e'tiborga nima narsa, qilich. Zanglab ketibdi, sopib bo'lgan qilich. Shu jangchilar ishlatgan. Kimsen güzel şirin ay, kaş karağı keman yay. Kimsen güzel şirin ay, kaş karağı keman yay. Derdim tavlardan açtı güvahım kökdeki ay. Derdim tavlardan açtı güvahım kökdeki ay. Arxonada vodil bor, bir ko'rishga ko'plar zor. Arxonada vodil bor, bir ko'rishga